Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora ajlanar dardning o'chog'i, yetalmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y qo'zg'atmagin vujudim og'rir, 50 qala degan yurtda ne gunoh, vatanning sharqida tug'ilib oxir g'arbida o'lmoqni bitibdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol Toshkentda ochmasin hech qanday aza. Sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta aytib qolay jon pishmasidan hammasi joyida sef, stol, palos, faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varaq ariza qarzim bor xolos. Aytgancha stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'l yozmasi bor. Adashmasam edi yurtga qasida shuni nashriyotga taqrizga yubor. Og'zim quriyapti. Suv ber bir quldim. Ruh uzun ulfati jondan toymoqda. Oh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim. Yuragim kuymoqda. Ichim kuymoqda. To'rt bolamdan birini menda ko'ngli yo'q. Nima qilay axir Xudoyim aytsin. Nazira o'g'ay emas, uning o'g'li yo'q. Boburga aytinglar. Darxonga qaytsin. Shoirning she'rlari taqdiri derdi. Rosti ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shunday dard berdi. Taqdirim bo'ldi milola qizg'aldoq. Jonsiz jigarimga botmoqda tikan. Qoraytirib borar yuzlarimni g'am. Aslida she'rlarim peshonam ekan. To'yin ko'rolmadim qizlarimni ham. O'lsam uch qizimga bo'ladi og'ir. Ehtimol ular ham qilishar toqat. Yig'lashib ko'nadi oxir. Onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat. Kor qilmaydi unga hech kimmatingiz, o'zini ado qilar jonini ye, ayting sekingina Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga deya. Soat nechi bo'ldi? Qosh qoraydimi? Jonga tegdi dersan shu shoiri ham, menga havo yetmas jon toraydimi? Buncha xayalladi Azroil ham. Kelishin kutamiz endi nachora bir shoir jonida intiqomi bor. Aytgancha 3 kundan keyin bechora Nozima qizimning imtihoni bor. Eh, nima bo'lar a? Rektorga borgin, bir iltimos qilgin uchrab o'ziga. Teksa tegibdi-da yordami axir Muhammad Yusufning bitta qiziga. Ana kelayotir ajal pishqirib, uzmoq bular rizqi saodatimni qaysi bir so'zimda olar ishqilib. Aytib qolayin-da shahodatimni. Rahmat.